Assalomu alaykum aziz yurtdoshlar. Bugun men sizlarga motivatsiya haqida o'z bilganlarimni aytib o'tmoqchiman. Motivatsiya bu nima? Inson umri davomida deyarli har bir inson o'z motivini yaratishga harakat qiladi. Eng qiyin damlarida o'ziga bo'lgan ishonchni orttirib, o'zi o'sha ishni qila olishiga ishonadi. O'sha vaziyatlarda qanchalik o'ziga bo'lgan ishonchni orttirib, deyarli eng qiyin vaziyatlarda yaxshi fikrlab, yaxshi o'ziga ishonch bilan chiqib keta olishingiz bu sizda bo'lgan ishonchning kuchliligidadir. Chunki har bir kishi umr davomida bo'ladi bu narsa. Chunki juda ham ayniqsa chekka chiqadigan masofa yurtdagilar uchun ham o'zimiz yurtda ham deyarli juda ko'p tushkunliklarga tushish holatlari bo'ladi. Chunki biron bir ishni qila olishiga ishonmaslik. Deyarli yoshlikdan juda ko'p o'zimizda shunaqa mentalitet bor. O'sha ishni qilolmaysan, yo sen birovga o'xshamaysan, yo birovni farzandiga o'xshamaysan. Buni bolalarni qara qanchalik zo'r o'zgargan. Yo senda qanaqangdir kamchilik bor. Deyarli o'sha narsa umr davomida yosh boladan, yosh bolalikdan tortib katta bo'lguncha o'sha narsa o'zimizda miyada singib boradi. O'shaning uchun ham o'ziga bo'lgan ishonch shunchalik kamayib boradi. Lekin men sizlarga shuni maslahat bermoqchiman. Endi o'z bilganlarimdan kelib chiqib aytayapman. Albatta o'zingizga bo'lgan ishonchni hech qachon so'ndirmaslik kerak. Chunki siz qanaqa yoshda bo'lishingizdan qat'iy nazar, yoshingiz xoh katta bo'lsin, xoh kichik bo'lsin, qanaqa natijalarga erishgan bo'lishingizdan qat'iy nazar. Balkim siz o'z o'ylagan niyatlaringizga to'liq erisha olmayotgandirsiz. Balkim o'zingizga keragidan ortiq natija erishgandirsiz. Hammasiga siz albatta o'z kuchingiz bilan erishgansiz. Chunki o'z ham o'ylab ko'rsangiz, sizni hayotingizda faqat o'zingiz harakat qilasiz. O'zingiz uchun o'z harakat qilib, o'z kurashasiz, aniq maqsadlar qo'yasiz. Ba'zan shunaqa vaqtlar bo'ladi, maqsad yo'lida chekinish ham bo'lishi mumkin. Har xil gap-so'zlar bo'lishi mumkin. Lekin hech qachon gap-so'zlarga e'tibor bermasdan doim olg'a bosish kerak. Chunki doim siz odamlar gapi bilan ish qiladigan bo'lsangiz, deyarli bu hayotda hech qanaqa natija erisha olmaysiz. Juda ko'pchilik insonlar, masalan, videolarni ko'rishi mumkin, Steve Jobs, Henry Ford, juda ham ko'p insonlar aytishimiz mumkin umri davomida qanaqa natijalarga erishganlari, qanaqa ulkan-ulkan ishlar qilgani. Lekin hammasini hayotiy tajribasi qarasangiz, hammasi deyarli faqat o'zlari uchun o'zlari harakat qilishgan. Albatta yonida do'stlari bo'lishgan, birgalikda harakat qilishgan. Mana yaqinda Steve Jobsning umri haqida deyarli bitta kichikgina video ko'rinishda kino taqlangan ekan. Juda ham qiziq. Juda ham zo'r natijalarga erishgan umr davomida umuman o'z deyarli boshqa insonlardan bo'lakchaligi ajralib turgan. Lekin o'sha narsa deyarli har bir insonda bor. O'zingiz ham bilasiz, deyarli hayotingizni o'zingiz bajarib, o'zingiz yashab berasiz. Bu degani hayotingizning eng yaxshi, eng havas qilarli lideri bu siz o'zingizsiz. O'shaning uchun qanaqa vaziyatda bo'lishdan qat'iy nazar, balkim tushkunlik holati bo'lishi mumkin, balkim yaxshi vaziyatlar bo'lishi mumkin. Hammasini o'zingiz uchun o'zingiz yaratyapsiz. Masalan, tushkunlik holatidan o'zingiz chiqib ketib, faqat o'zingiz chiqib keta olasiz. Chunki tushkunlik ham deyarli bu abadiy emas. Bemor xohlagan vaziyatga o'zingizni ko'niktirishingiz mumkin. O'sha Steve Jobs ham xuddi shunaqa vaziyatlar bo'lgan ekan. Lekin deyarli xatosi umr davomida ham aytib o'tgan ekan. Aynan o'sha Apple kompaniyasini ochishdan maqsadi bir o'rtog'i bo'ladi. O'rtog'i bilan birgalikda o'sha ishni boshlaydi. Shunchalik ishga berilganda o'rtog'iga vaqt ham ajratmaydi. Deyarli oxirida ham shunaqa bo'lgan, lekin umr davomida shunaqa maslahat berdi. Albatta, o'zga bo'lgan eng yaqin do'stlaringizni qadrga yetishni, birgalikda harakat qilishni, siz qanaqa ishni boshlamoqchi bo'lsangiz ham, xoh oson, xoh qiyin, lekin shuna ishonch bilan ayta olaman, hayotda qiyin ishni o'zi yo'q. Hammasi qiyin tuyuladi. Mana siz bir o'zingiz o'ylab ko'ring. Juda ko'pchilik yurtdoshlarimiz ham, mana kuzatib turgan insonlar deyarli barchasi. O'sha hamma qiyinchilik, qiyinchilik degan deyarli hozir o'sha qiyinchiliklarning eng kattasini o'tib bo'lgansiz. Mana hozir ortingizga nazar solsangiz, eslasangiz, o'sha qiyinchiliklar siz uchun hech qanaqa qiyinchilikda tuyulmaydi. Chunki hammasini osonlikcha, xayolingizni osonlikcha bosib o'tgansiz. Lekin o'sha vaqtda qiynalgansiz. Lekin bugungi kunga kelganingizdan keyin siz o'zingizga bo'lgan ishonchni yo'qotmasligingiz kerak. Bugungi kunga kelib siz shuncha qiyinchilik bosib o'tgansiz, deyarli o'zingiz orqangizga bosib o'tgan kunlaringizni qarasangiz, o'zingiz qoyil qolasiz.
Masalan, mana Koreyaga kelishimiz ham deyarli bitta tasodif desak ham bo'ladi, lekin albatta intilish. Kimlarda har xil yo'llar bilan kelishi mumkin, masalan. Bir xil aytadi, uncha bilan keldim, buncha bilan keldim, yoki bir xil o'qib keldim. Lekin hammasin qanaqa kelishidan qat'iy nazar, harakat qilgan o'shaning uchun kelgan. Deyarli ish jarayonida ham harakat qilsangiz, yaxshi ishlaysiz, harakat qilmasangiz deyarli bir joyda qotib qolish bo'ladi. Lekin inson umri davomida o'sib boraveradi. O'sib boraverishi mumkin, lekin deyarli ishonchni yo'qotmaganligi tufayli juda ham yaxshi natijalarga erishadi. O'shaning uchun albatta siz yaxshi natijalarga erishsangiz, o'zingizga bo'lgan ishonchni hech qachon so'ndirmang. Masalan, juda ko'p hozirgi kunga marketing sistemalarida ham, deyarli hamma biznes yo'nalishida ham, savdo yo'nalishida ham faqat birovlarga taqlid bo'ladi. Masalan, birovlar umrini o'rganadi. Hozirgi kunga kelib juda ham deyarli 1 yil davomida Alibaba yaratuvchisi Jack Ma'ning umri haqida juda ham ko'p o'qidim. Juda ham mavzular keng yaratib berilgan ekan, lekin o'shancha o'qib o'zimni fikrimdan kelib chiqqan holda aytaman. Aynan o'sha kishining yo'nalishi shunaqa bo'lgan, ko'tarilishi. Masalan, tarjimonlik xizmatida ham ishlagan, maktabda ishlagan. Deyarli qiyinchiligi tufayli boshqa ishlarga olishmagan. Lekin albatta aynan uning o'zining yo'nalishi tufayli o'sha ishga kelib chiqqan. Demoqchi bo'lganim, siz o'z hayotingizni yaratuvchisiz. O'sha siz hayotingizni, kelajagingizni o'ziz yaratasiz. Albatta, xohlagan yo'nalishda, qanaqa yo'nalish bo'lishidan qat'iy nazar, o'ziz oldingizga maqsad qo'yib olsangiz, albatta erishasiz. Chunki qil bo'lmaydigan ishni o'zi yo'q. Albatta, hammasini qilsangiz bo'ladi. Faqat maqsad qo'ying, harakat. Birdan bo'lmasligi mumkin. Har bir narsa sekin-sekinlik bo'ladi. Chunki oddiy qanaqa zavodda ishlashingizdan qat'iy nazar, qanaqa hech bo'lmaganda oddiy ovqat tayyorlab yeyish jarayoni ham xuddi shunaqa. Birdan qozonga narsalarni taxlab, sabzavot, go'shtlarni taxlab qo'ysangiz, ovqat birdan o'z-o'zidan tayyor bo'lib qolmaydi. Albatta, buning uchun harakat qilasiz. Deyarli o'shani misol keltirib olishingiz ham mumkin. Lekin albatta, harakat qilishda qachondir kechikishingiz mumkin. Lekin u ham kech degani bo'lmaydi. Demak, o'sha siz kech bo'lsa ham harakat qilyapsizmi? O'sha sizga ishonch borligi, tirishqoqlik. Albatta. Lekin maslahatim, qiladigan niyatlaringiz, rejalaringiz hammasini iloji boricha rejalashtirib olib, orqa qadam tashlash doim. Qanaqa ish bo'lishidan qat'iy nazar. Chunki inson shunaqa deyarli yaratilgan, doim kamdek tuyuladi. Masalan, o'sib oldingizga maqsad qo'yasiz, harakat qilasiz, o'sha maqsadga erishgansiz, keyin u maqsadga erishgansiz juda siz uchun oddiy tuyulib, albatta undan ham katta niyatlarni amalga oshirishga harakat qilasiz. Bu juda ham yaxshi, lekin har bir erishgan natijalarni albatta siz qadriga yetishga o'rganing. O'zingiz uchun ham juda ham yaxshi bo'ladi. Sizlar bilan keyingi videolarimizda ham juda ham qiziqarli mavzular haqida tayyorlashga harakat qilaman. Agar o'z fikrlaringiz bo'lsa, albatta kommentariyada bildirishlaringiz mumkin. Video sizga yoqqan bo'lsa, podpisatsiya bo'lishni unutmang. Sizlar bilan yana ko'rishguncha.